Assalomu alaykum obunachilar, Qo'zi Qo'chqor sovliq ishqibozlariga bugun mana video syomkani Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida videoga olib bormoqdamiz. Hafta kuniga bugun seshanba, 13 yanvar 2026 yil kunlari video syomkamizni o'zimizni xonadonimizda olib boryapmiz. Qo'ylar sal chorsiroq ekan. Ular to'liq ma'lumotni beramiz. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Tushunmagan kamchiliklar bo'lsa, ekran ostida nomerlarni qoldirib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar bemalol. Mana ikkalasi urg'ochi, narigisi ekitishga chiqqan. Mana chekkada ketyapti turgani qo'chqori. Uchovlarini ham yeb ichishlari zo'r, sog'lom, sinovdan o'tkazib oldik. Ishqibozini qo'yib, bu go'sht yo'nalishiga emas, obunachilar. Oldindan aytib qo'yamiz. Ishqibozini qo'ydi, xohlasa. Uchovi ham hamma yoqlari kelishgan. Bitta shunisi ekitish, ikkovi qo'zi. Bular qo'chqor ham mana shularni o'zi qochaveradi. Mo'ljalda qochmagan bo'lishi kerak. Biz ham oldik. Shu narsaga sotamiz bo'g'oz qisirligini. Ammo ebishlari zo'r. O'ta toza qo'zilar. Uchovini videoda cho'zmaymiz. Narxini qiziqqa obunachilarga narxni yengil qo'ygan bo'lsa, kommentariyga narxi zo'r ekan, gap yo'q deb. Obunachilar, qo'ylarimiz juda chors ekan. Aqa-baqa o'zini uraveryapti. Videoda cho'zmaymiz. Uchovini olganga narxini bitta qilib beramiz. Qo'chqorni отдельно oladigan odamlar qo'chqorni sal qimmatroq. Qo'chqorni olaman deganlarga $500. Sovliqlarini 5,5 million so'mdan доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Общий summada ikkala sovliq 11 million, qo'chqor 6 million. 17 million bo'lyapti. Telefon qildi. Xayriga ozgina o'tib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Endi biz keyingi partiyalarimizga navbat. Mana mana bizda ikkinchi partiyasi 4 dona to'qli qo'zilar. Ikkitasi chiqazgan, mana shu chekkadagi tumqoramning oxir mana shu oxirida ketyapti turgan chiqazgan. Ikkitasi qo'zi. Ebishlari zo'r. Bular ham sinovdan o'tgan. Bir hafta garantiyalari bor. Yemasa, ichmasa, yo'talsa, nuqsoni bo'lsa almashtirib beramiz. Bir hafta sinov bo'laverasizlar, xudo xohlasa sog'lom. Qo'chqor bo'g'oz qisirligi qo'chqor yuragida to'shni bir nima deya olmaymiz. Uni sarig'i qochmagan bo'lishi kerak, chunki hali yosh. Qochadigan yoshga yetmagan. Buni ular ekitishdan bular yetib qolgan bo'lishi mumkin. Qashqani ham to'shni bilmaymiz. Imkon qadar shu narsaga savdo qilaverasizlar. To'rovini bir joyda obunachi olgan obunachilarga 4 million so'mdan доставка sini Samarqandgacha qilib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Qimmat degan akalarga sunnatiga ozgina o'tib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, kelib ko'ramiz deganlarga lokatsiyalar tashlab beramiz. Ish vaqtimiz 24 soat. Ekran tagida nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlarini qoldir, xatomizni yozib qo'yinglar. Buni negativ deb nima qilmaymiz. Shu xatoni keyingi safar qaytarmaslikka harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab turganlardan Alloh rozi bo'lsin.